Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Kuni kecha chiqargan videorolikimda, ya'ni ushbu videorolikda men avtomobil narxlari bilan sizlarni tanishtirgandim. Damas hamda Spark avtomobillari narxlari bilan sizlarni tanishtirgandim. O'sha videorolikni ko'rmaganlar bo'lsa, yuqoridagi tilqi orqali o'tib ko'rsalar bo'ladi. Hozirgi videorolikimizda men sizlarga Malibu hamda Captiva avtomobillari narxlari bilan chiqaraman. Chunki anchadan beri ko'pchilik so'raganda, o'sha qimmat avtomobillariga ham olish niyatimiz bor aka, o'sha narxlarni chiqaring deb. Albatta, men sizlarga bugungi videorolikimda Captiva, Malibu avtomobillari narxlari bilan tanishtirmoqchiman. Xo'p, kecha videorolikda aytib o'tgandim, men sizlarga xorijdan O'zbekistonda ishlab chiqarilgan avtomobillarni olib kirish uchun davlat boji olib tashlanishi mumkin. Ya'ni mening fikrim portaliga petitsiya qo'yilgan. 10 mingta ovoz to'plangandan keyin Oliy Majlisda ko'rib chiqiladi va keyinchalik qonun qabul qilinishi mumkin deb aytdim. Ko'pchilik fikrimni noto'g'ri tushunibdi, ushbu qonun qabul qilinibdi, uji qanaqa shartlari bilan bog'liq deb tushunishdi. Yo'q, bu qonun hali qabul qilingani yo'q. Lekin hozir xorijdan o'zimizda ishlab chiqarilgan avtomobillarni kirgizish uchun juda ham katta davlat boji to'lash kerak. Xo'p, hozir videorolikni ko'ringlar. Kimda kim kanalimizda yangi bo'lsa, haligacha obuna bo'lmagan bo'lsa, iltimos podpisatsiya tugmasini bosib qo'yinglar. 200 mingga yaqinlashib qoldi. Xudo xolasa 200 mingga yetsak, mana shu roza Ramazon oyida juda ham xursand bo'lar edik. Barchaga rahmat, like bosib qo'llab-quvvatlanglar. Ha, aytgancha kimda sotiladigan mashinalar bo'lsa, kommentariyada ham yozinglar yoki Telegramda yuborsalar bo'ladi. Kommentariyada ko'pchilik yozyapti, mana shunaqa mashina kerak menga deb. Albatta, u yerda o'qiydigan insonlar bo'ladi. O'sha mashina bo'lsa, agar kelishib, nomerlaringizni berib, savdo qilsalar ham bo'ladi. Kommentariyada bemalol o'sha haqida ma'lumotlaringizni yozib qoldirsalar bo'ladi, do'stlar. Barchangizga rahmat, sog' va salomat bo'linglar. Xo'p, hozir ko'rsatadigan avtomobillarimiz eng ko'p so'ralgan avtomobillar bo'ladi. Ya'ni o'sha kommentariyada siz yozib qoldirgan izohga qarab biz avtomobillarni ma'lumotlari va narxlari bilan sizlarni tanishtiramiz. Ko'rsatayotganimiz Malibu 2-chi pozitsiyasi qora rangdagi 2015-yilda ishlab chiqarilgan bu Malibu 1. Yaxshi tomonlardan Malibu 1 juda ham qulay, ekonomichni hamda ichlari juda ham komfort qilib yaratilgan edi. 2016-17-18-yilgacha ishlab chiqarilgan Malibu 1-i ikkinchi pozitsiyasiga o'tgan. Ushbu ko'rayotgan avtomobilimiz mexanika, ikkinchi pozitsiya 16 ming dollar so'ralyapti. Kraskalari toza, avtomobil to'liq benzinda harakatlanadi. Qo'shimcha ma'lumotlarni telefon orqali bog'lanib so'rashlar bo'ladi. Albatta, narxini ham kelishib savdo qilsanglar bo'ladi. Xo'p, keyingi avtomobilimiz Captiva oppoq rangdagi 2-chi pozitsiya Captiva 2. Captiva 2 o'zi 2011'dan boshlab chiqarilgan, 2013gacha. Keyin Captiva 3 o'tgan. Bu Captiva 2ni birinchi pozitsiyalardan desak, avtomat, adashmasam mexanika, avtomat emas, mexanikasi bu. Mexanikasi juda ham kam ishlab chiqarilgan, lekin mana bu ko'rib turganimiz mexanika 150 ming kilometr yurgan oppoq rangda. Kraska joylari bor deb aytishdi. Telefon orqali bog'lanib, kraskalar haqida ma'lumotni bilsalar bo'ladi. Narxi esa 13500 barter vikup kelishilgan holatda savdolashsa bo'ladi. Xo'p, keyingi ko'rsatadigan avtomobilimiz Captiva 4. 2017-yilda ishlab chiqarilgani, o'zi Captiva 4 2017dan boshlab chiqarilgan. Xo'p, boshida 3 litrlik avion dvigatel bilan ishlab chiqarilgan, keyinchalik esa 2.4 avion dvigatelga o'zgartirilgan. O'sha birinchi vipuskalar rostdan ham ichlari juda ham komfort bo'lgan, qulayliklari ko'p bo'lgan, ham obshivkalari ham chistik karbondan ishlab chiqarilgan. Keyinchalik esa ekonom qilingan hamda oxirida o'sha prostoy obshivkalarda 2.4 avion dvigatelda ishlab chiqarilgan. Xo'p, 25 ming dollar so'ralyapti. Ushbu avtomobil 53 ming kilometr yurgan. Kraska joylari yo'q, zavodskoy benzinda avtomobil. Qo'shimcha ma'lumotlari albatta telefon orqali bilib olasizlar. Xo'p, davom etamiz. Malibu avtomobili metallik svetdagi Malibu oldimizda turibdi. Avtomat pozitsiyada. Xo'p, kam yurgan, diskalari o'zgargan, ko'ryapmiz. Chiroyli qilib 18, adashmasam diametri 18 diska o'rnatilgan. Avtomobil 79 ming kilometr yurgan. Narxi 15 ming dollar. Naqdga yana arzon qilib chiroyli qilib beramiz deb aytishdi. Vikupga varianti yo'q, faqat naqd pulga arzon qilib beramiz deyishdi.
3-chi pozitsiya avtomat 12-chi yilda ishlab chiqarilgan. Ichlari, chuqollari zavodskoy turibdi. O'zi rodnoy kojini chuqol bo'ladi. Avtomobil benzinda yuribdi. Mana zapas balonlari o'rnatilgan joyda turibdi. Xo'p, davom etamiz avtomobillarni ko'rsatishda. Yana bir Captiva avtomobili. Oldi 4 qilingan, lekin o'zi 2011-chi yilda ishlab chiqarilgan Captiva 2. Tashqi ko'rinishdan 4 qilingan, ya'ni o'sha mana bamper qismi hamda fara qismlarida o'zgarish bo'ladi 4 bo'lishi uchun. Xo'p, ko'rib turibmiz, 2011 70 000 km'da yurgan deb yozilgan. $16,100 so'ralyapti. Avtomobil benzinda, avtomat, ishlari mana chuqurlar qilingan, akkurat nisastenda turibdi. Xo'p, qo'shimcha ma'lumotlari, ya'ni kraskalari va boshqa rasxodlari to'g'risida qo'shimcha ma'lumotlarni telefon orqali bog'langan holatda bilib olsanglar bo'ladi. Albatta narxi ham yakuniy narx emas, kelishilgan holatda qilib berishadi. Xo'p, Malibu avtomobili oq rangda 3-chi pozitsiya. Ushbu avtomobil ham avtomat pozitsiyadagi Malibu. Ko'rib turibmiz, chiroyli sustenda turibdi, uyga turibdi deb aytishdi. Anchadan beri haydalmagan ekan, hozirgi vaqtgacha 132 000 km yurgan. Narxi $19,000 so'rayapti. Xo'p, avtomobil benzinda yuribdi. Объём двигателя 2.4 bo'ladi. Ekonomichniy motor Malibularda, Captivalarga nisbatan juda ham ekonomichniy motor. I o'zining gabaritiga yarasha motor qo'yilgan. Mana shu Malibu 1larga Rossan ham havas qilsa arziydi, chunki endi narxi hozirgi vaqtda arzon bo'ladi, yana arzon bo'ladi. Lekin Malibu 1 juda ham komfort avtomobil qilib ishlab chiqarilgan edi. Hozirgi masalan Trekkerga yoki boshqa avtomobillarga qaraganda o'sha Malibu 1 avtomobili menga juda ham yoqadi o'zimga lichni. Xo'p, ushbu avtomobil esa Malibu 2, ya'ni 2018 yildan boshlab ishlab chiqarila boshlagan. Ushbu avtomobil 2019 yilda ishlab chiqarilgan vipuskasi. 2.4 объём двигателя, ya'ni hozirgi vaqtga faqat turbolari chiqyapti, 1.5 объём 2 yillik turbo chiqyapti. Bu 2.4 oddiy motor, o'sha Malibu 1lardan qolgan motor, 2.4 объём двигатель, 21 000 km yurgan, orqa ko'rinishlari qora rangda, avtomobil benzinda yuribdi. 28 900 so'rayapti. Bu narx, xafa bo'lmaysizlar, bu narx qimmat, sotayotgan odamni o'ziga ham aytib o'tish kerak. Bu narx qimmat, chunki hozirgi vaqtda 11 millionligi bor, hamda 278 millionligi bor avtosalonda. U narxlarda ham skidka orqali xarid qilsa bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. Oldimizda Malibu 1 ikkinchi pozitsiyasi, 2012 yilda ishlab chiqarilgan vipuskasi. O'zi 2012-dan boshlab ishlab chiqarila boshlagan. Xo'p, 50 000 km yurgan, chiqol qilingan, mexanika ichlari o'rtacha sustenda. Gaz qo'yilgan, metan gaz o'rnatilgan avtomobilda. Mana orqa ko'rinishlarini ham ko'rishimiz mumkin. Xo'p, avtomobil kraska joylgan joylari yo'q deb aytishdi. Hammasi tayyor, hech qayda xarajati yo'q deb aytishdi. Mana gazlarni ham ko'rishimiz mumkin. Xo'p, telefon raqamlari orqali bog'lanib savdo qilsalar bo'ladi. $13,500 so'ralyapti so'rilish narxi ushbu avtomobilni. Davom etadigan bo'lsak, yana Malibu 1 2014 yilda ishlab chiqarilgani, oppoq rangdagisi. Albatta oq rang juda ham chiroyli rang. Ko'rib turibmiz, 2-chi pozitsiya lyuklik. O'zi birinchi pozitsiyasi prostoy bo'ladi, o'sha lyuki bo'lmaydi. Diskasi oddiy bo'ladi. Ha, 2-chi pozitsiyadan boshlab mana diskalari, lyuklari bo'ladi. Faqat mexanika bo'ladi 2-chi pozitsiyasi. Ushbu avtomobil mexanika. Kraskasi toza deb aytishdi. $16,500 so'rayapti. 39 000 yurgan ushbu oq rangdagi Malibu 1 avtomobiliga. Telefon orqali bog'lanib, yana qolgan ma'lumotlarini, narxi haqida ham, qolgan ma'lumotlari haqida ham bilib olsalar bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. Malibulardan keyin Captivalarga o'tamiz. Captiva 2 2012 yilda ishlab chiqarilgani. 3.2 объём двигателя bo'ladi ushbu avtomobil. 71 000 km yurgan, $16,000 so'ralyapti narxi. Benzinda avtomobil, to'liq benzinda. Shu minus tomonlardan aytib o'tadigan bo'lsak, avtomobil mana shu benzini juda ham ko'p yeydi. 13, 14, 15 litrgacha yeydi. Shahar ichida daj ko'proq. Xo'p, ko'rib turibmiz, avtomat pozitsiya benzinda endi
Kulayliklar dışarıdan Captiva'lar juda ham qulay. Yo'l tanlamasi avtomobil hisoblanadi. Mana o'rindiqlarni ham ko'ryapmiz. Zavodskoy kojinli o'rindiqlar o'rnatilgan avtomobilda. Telefon qilasizlar, 16000 dollardan kelishib beramiz deb aytishdi narxi. Davom etadigan bo'lsak, Captiva 1. Mana bu Captiva 1 avtomobili 2010-yilda ishlab chiqarilgan vipuskasi. O'zimizda 2009'dan boshlab ishlab chiqarila boshlagan, 1 yildan keyingi vipuskasi bu. 3-chi pozitsiyasi o'sha boshida ishlab chiqarilganda mexanika avtomat shunaqa bo'lingandi, 2-ta 3-ta pozitsiya bo'lardi. Hozirgi vaqtda bir xil pozitsiya, keyinchalik bir xil pozitsiyaga o'zgarib ketdi. Ushbu avtomobil 11800 dollar so'layapti. 150 000 km yurgan, 4-chi pokoleniya propan gaz o'rnatilgan avtomobilda. Kraska bo'lgan joylari bor, telefon orqali bog'lanib, kraskalari haqida to'liq ma'lumotni bilib olsalar bo'ladi. Davom etamiz. Captiva 3 2014-yilda boshlab chiqarilgan o'zi. Ushbu avtomobil ham 2013 adashib ketdim 2013'dan boshlab ishlab chiqarila boshlagan. Ushbu avtomobil 2014-yildagi vipuskasi Captiva 3 125 000 km yurgan 16500 so'rayapti. Xo'p, barterga ham kelishsa bo'lar ekan, qanday avtomobillarga deb aytishganimizda telefon qilib so'rashsa agar tushuntirib beramiz, qanday mashinalar bo'lsa kelishib ketaveramiz deb aytishdi. Oppoq rangda, kraskasi yo'q, avtomobil benzinda, telefon orqali bog'langan holatda. Qolgan ma'lumotlarni bilib olsalar bo'ladi. Juda ham chiroyli ko'rinishda turibdi mana. Xo'p, davom etamiz. Captiva 1 ni yana bir ta varianti. Ushbu avtomobil to'liq to'rt qilingan ekan oldi qismidan. Orqa qismidan salgina farq qilib qoladi, baribir uzunlik jihatdan. Ichlari mana chiqol qilingan, avtomat pozitsiyada 2008-yilda ishlab chiqarilgan Captiva 1 to'r qilingan varianti sotilmoqda. Polni kraska bo'lgan ekan. Qo'shimcha jihatlardan polni kraska bo'lib, mana orqalarini ko'ryapmiz. Fara, stop, hammasi o'zgargan, mana tagidagi spoilergacha qo'yilgan Captiva 4 niki. Narxi 15 000 dollar, 15 000 ga qimmat, lekin albatta kelishib olsalar bo'ladi, lekin 15 000 dollar bu narx qimmat. Telefon qilib savdolashib olsalar bo'ladi. Keyingi ko'rsatadigan avtomobilimiz ham Captiva 1 ni to'r qilingan varianti, lekin adashmasam bu Captiva 1 koreyski varianti. O'zimizda ishlab chiqarilgani 3 abyom dvigatellik, Koreyada mana 2008-yilgi varianti 204 abyom dvigatelligi bor. 92 000 km yurgan, 13 000 dollar so'rayapti. To'liq kraska bo'lgan, metan gazlari bor, tayyor, xarajati yo'q. Oq qora rangdagi, boy oqni ko'rsatgandek, mana endi qorasi Captiva 1 to'r qilingan, mana stoplari, faralari hammasi o'zgartirilgan. Faqat kraska bo'lgan to'liq. Mana orqa bagajlarni ham ko'ramiz. Metani mana shuni tagida metan balonlari bor. 2 ta 35 talik balon sig'adi bunga. Xo'p, keyingisi Captiva 4 ni o'zi. Zavodskoy 1 to'r qilingan emas, 2 to'r qilingan emas. Radnoyi 204 litrligi faqat. Motori 204 litr, 2017-yilda ishlab chiqarilgan, 40 000 km yurgan, 25 000 dollar so'layapti. Xo'p, kraska bo'lgan joylari yo'q, hammasi radnoy, ichlari kojinli salon, avtomat korobka. Telefon orqali bog'lanib, narxi albatta kelishib olsalar bo'ladi. Avtomobil radnoy turibdi ekan, hali mana ko'rib turibmiz. Orqalari tonirovka qilingan hamda tonirovka uchun ruxsatnoma olingan, lekin kam muddat qolgan ekan. Sentyabr, oktyabrda ruxsatnoma olingan ekan, o'sha vaqtgacha olsa bo'ladi. Ya'ni ruxsatnoma prodlit qilish uchun 2,231,000 so'm to'lash kerak hozirgi vaqtda. Xo'p, Captiva 1 ni o'zi 3-2ligi 2008-yilda ishlab chiqarilgani 285 000 km yurgan ekan, hozirgi vaqtgacha 10 000 dollar so'rayapti. Srochno sotiladi. Narxini kelishtirib beramiz deb aytishdi. Mana ko'rib turibmiz, motorlari qilingan, gaz o'rnatilgan avtomobilda, 4-chi pokoleniya gazlar o'rnatilgan. Telefon orqali bog'lanib, qolgan ma'lumotlarni bilib olsalar bo'ladi. Xo'p, bugungi videorolikimiz sizlarga manzur keldi degan umiddamiz. Sizlarga kelgusi videorolikda qaysi avtomobillarni qo'yishimizni xohlagan bo'lardingiz? Kommentariyada fikrlaringizni kutib qolamiz. Like'larni hamda podpisatsiya tugmasini bosishni unutmanglar.
Barchaga rahmat, sog' va salomat bo'linglar.